2019 yıl 59 milyon o zaman halal para bege. Brexit joylarda klasikalar var, detallarda. Xo'p, 21 ming dedingiz narxini. Ya undan ham kelishasiz o'zingiz. Azgina kelisha olasiz. Xullas do'stlar, 2019 ik narxi nech pul ekan? 35 ming. 35 ming. Kelisha olamiz. Так, малюк пример. Нархи нечи? Бу 39 ming. Азгина келиш олинг. 39 ming. Ассалому алейкум. Достар, Kia Sorento 52 ming долларга 23, 22 метрлиги. 1.5 турбо. Ага. Так, 2020 47 бу краскасы. Ага. Ашкы бар, аштырып, мана, аш. Питносу бар. Ажырат турбо. Питносу бар. 22-нчи йил. Ага. 25 миллион 48 яны мен сорама. En full paket 3.5 motorli. Oo. O'zimni mahallamdagi masjid sizlar bilan birgalikda qurganmiz. 2024 yil 1-yanvar kuni yetib keldim mahallamga va do'stlar, mana shu chiroyli tahoratxonani qurib beraylik birgalikda. Hammamiz kuch birlikda, kuch birdamlikda shuni podesha qilib mana shu tahoratxonani qurib berishga o'zingizni qissangizni qo'shing. Hurmatli do'stlar, sizlarni bir mehmonxonamga tashrif etaman. 80 mingdan boshlanib 400 minggacha xonalar. 80 ming qanaqa xona olaman desangiz, agar 3 kishi bo'lsalaring 80 mingdan tushadi. Agar yo'q, 1 kishi bo'ladigan bo'lsalaring 150 mingdan xonalar do'stlar. Dush vannasi tashqarida bo'ladi. I lyuks xonalar 400 minggacha xonalar bor. Bizning mehmonxonamiz yangi, lokatsiyasi zo'r joyda joylashgan. Olim polvon yonida Korzinka, Oqtepa lavashi, bu tomonda Bergeli moshin bozor, bu tomonda Abu Saxi. Savdogarlar uchun Abu Saxiga juda ham yaqin. Moshin roman degan jigarlarim uchun ham Sergel juda ham yaqin. Sizlarni mehmonxonada kutib qolamiz. Xurshid Abzur nomidan borishni unutmanglar. Bonuslari bor do'stlar. Zavtiklarni ham qo'ldan kelgancha qilib beramiz do'stlar. Bang bang bang. Assalomu alaykum jigarlar. Akalarim, bormisizlar? Omonmisizlar? 21 yanvardan sizlar bilan Sergeli moshin bozor ko'rishdikmiz. Qisqacha londa-londa dangal-dangal abzulamiz qilamiz. Podesha o'yinchilar, albatta sizlarga ta'zimda xizmatdamiz. Har doim xizmatingizda bo'lamiz. Lekin do'stlar, podesha qilyapsizlar, rahmat. Like, podpisni albatta bosib qo'yinglar, chunki bizga motivatsiya bo'ladi. Biz agar like, podpiska, izohlar kam bo'lsa, biz qandaydir Sergeli moshin bozor chiqishimiz qiyin bo'ladi-da, Firdavs. O'qiymiz kommentariyalarni. Yaxshas, like'lar, jirinlarni bosib, chiroyli izohlar qoldirib qo'ysangiz, biz har doimdek chiqib dangal-dangal abzorlarimizni chiqarib o'tamiz. Moshin bormi aka, tanishamizmi? Yo'qmi? Bo'lma. Malibu. O'tgan safar chiqaruvdim mana shu Malibuni. O'tgan safar chiqaruvdim mana shu Malibuni. Do'stlar, boshladikmi? Bo'lmasa boshladik. Narigi tomonga o'tamiz, ha? Salom aka, yaxshimisiz? Kiyani arzon-arzonlardan ko'rsatsak aka. Mana ko'ringlar. Xo'p. Do'stlar, ko'pchilik ana qimmat mashinadan chiqarmayin, Xurshid Abzur degan. Yo'q, yaxshi niyat qildinglar do'stlar. Mana shu mashinani bir yaxshi niyat qilib, Addushi Cheturun akamiz niyat qilsa, albatta Xudo xolasa bo'ladi. Yaxshi niyat yarim davlat deb bekorga aytmaydi. Agar bir qisqacha ma'lumotni berib olsak aka, yili, probegi, kraskasi, 4-poyizcha yangi mashina. 4-poyizcha yangi mashina. 0 probegmi? 0 probeg. Nech pul ekan narxi? 37 ming. Buni 6-ta poyizchasi bor do'stlar. Bu shunda nechinchisi bu? Yettita. Yettita pozitsiyasi bor. Bu? Bu to'rtinchisi. To'rtinchisi do'stlar. Narxi bo'lishi nechi pul? 36. 36 ming do'stlar bo'lish narxi. 2022 2 litrlik 150 ta ot kuchi bor. Do'stlar, Kia K5 do'stlar. Lux plus. Ishlarini bir ko'ray, 5 ключевой доступ, elektropaket, koja salon. Elektrosideniyalar, avtomat do'stlar, cruise control, lyuk panoramni tepada. Aqva print chiroyli do'stlar, gap yo'q lekin Kia K5ga. Narxlar albatta kelishtiriladi. Aka, narxlar kelishtirib berasizmi? Qancha bir 1000-2000 ming o'tib berasizmi? O'tiladi do'stlar. Og'a, keling biz sizga mashinani ko'rsataylik. Do'stlar, telefon qilaversa qaysi nomerga aka telefon qilish kerak? 98-lik. Birdan hammasi birda eslar aka. 98-lik. 128. 128. 900. Raqamni telefon qilaversa. Qaysini ko'rsatamiz aka? Kia. Qancha malibimiz bor? Navodoga arzon. Ko'raylikchi. Marakam hamma qimmat deydi-yu. Ha. Lekin mana arzonchi malibu mana. Bu xo'p. Qisqacha ma'lumotni beradigan bo'lsak, bu 2 turbo, premyer emas, 2 turbo. 2019 yil 59 million o'zining halol probegi, Brexit joylarida klassikalari bor, detallarida. Mashinaning ishi yo'q. Tayyor mashina tonirovkalar, balovlar taqib qo'yilgan, hech qanaqa ishi yo'q. Narxi bo'lsa 21 ming. 21 ming. 21 ming bo'lsa beraveramiz. U aka kraskalarga ishonchmi? Ha.
Bir iki joylarda kras keladi. Bor lekin bunaqa suyagi o'tdi, bunaqa aloqa tanli ro'xga. Boshqa ishi yo'q. Bu atmosfernimi yo turbomi? Yo'q, turbo. Ikki turbo. Ikki turbo. Nima desak, do'stlar, ko'ringlar. Xo'p, 21 ming dedingiz-a narxini. Yo, undan ham kelishasiz ozmas. Azgina kelisha olamiz. Xullas do'stlar, 2019 ikki turboli 253 ta ot kuchi bor, 59 ming probeg. Mana marhamat 21 ming kelishadigan narxlar. Yana azgina kelisha olamiz. Qaysi mashinani ko'rsatamiz yana aka? Tak, 2019 necha puldan bo'lyapti? 2019. Bu 23-yil, 7000 probeg. 7000 probeg. Mashina ideal holatda. O'zini radnoy hamma narsasi. Panoramkalar qilib qo'yilgan. Lyuk panoramni hamma narsasi bor. Eng full pozitsiyasi. Eng full pozitsiyasi. Narxi? Narxi 36,5. 36. Yilini aytdingiz kraskasi? Kraskalari toza. Toza. Probegini ham aytdingiz. 23 yili 7000 probeg ana do'stlar. Ko'ringlar. Ikkinchi mana Malibu oq. Bular yil yangiroqmi? Bular 22 kamroq yurgan. 22 kamroq yurgan. Qancha probeg? 5000 yurgan. 5000 yurgan. Turbo bilan atmosfera. Premier bilan turbina. Premier turbina do'stlar. Oldingi tonirovka 5800 km yurgan 2022 2 turbo do'stlar. Narxi necha pul aka? 35000. 35000. Kelishtiramiz. Narxlar kelishadi. Yil yangi do'stlar. 35000 yil yangi. Xo'p. Keyingisi qora. Bu ham xuddi 2022 2 turbo 253 ot kuchiga ega 0 km probeg. Deyarli salondan shergacha. To'g'ri kelgan. Tak, Malibu Premier. Narxi necha pul? Bu 39000, azgina kelisha olamiz. 39000 salonda narxi necha pul o'zi bu? Salonda bular yo'q, to'xtagan. 22-chi to'xtagan, 23-dan 2 yil chiqqan. Davlat narxi necha pul edi o'zi? 472 mana shunaqa. O'zi chiqayotgan mahalla. Hozir qarang, bunday misol uchun ahamiyat bermadimi to'g'ri? Salon bilan hozir narxlaringiz qanday bo'lyapti? O'tgan safar ham ko'rdim, kameraga tushasan ukam. Ha, kameraga tushib qolasan. Uyat bo'ladi, kap-katta yigit. Ha? Salon mana hozir 2 yil chiqyapti, 2 yildan bu qimmat lekin. 2 yil arzon salonda. Aha, endi masalan tirichiliklaringiz bor, to'g'rimi? Xo'p. Aka, arzon mashinani qaysingiz? Captiva bor ekan. Yo'q, mendan emas. U sizdan emasmi? Qani anu Kia Sorento bordi, qani ular? Sotildi ular. Hammasi ketib qoldi. Yo'q. Nechta bo'lyapti Kia Sorento qoralari, 5 probeg, 5 probeg. Mana 5 probeg bolalarda turibdi nar yoqda. Aha. O'zi nechta bo'lyapti ular? Normallar Kia Sorento'ning pozitsiyasi 53000, 52000, 52-53000 pozitsiyasiga qarab. Ha. Har xil pozitsiyalari bor. Sizda hozir mana shular hozircha. Hozircha mana shular. Ha. Arzon Kia'lar nechta bo'ldi? Kia K5lar. Shu mana hozir o'kan aytganlarida mana shu hozir. Uni oldin yana 25 mingga ham bordi-ku, aka, ketdi. Sotilib ketdi. 25 mingga ham Kia bormidi o'tgan safar kelganimda? Sotilib ketdi. Sotilib ketdimi? Ko'chadan keldimi? Yo, YouTube dan telefon qilishdimi? Yo'q, chetda. Chetda. Bo'ldi aka, nomerlaringiz bir xil. Telefon qilsa do'stlar, chiroyli narxlar qilib berasiz aka. To'g'risin, bemalol. Ishqomat. Yaxshi kunda ko'rishuncha. Sog' bo'ling aka. Charchamang. Rahmat, charchamang. Xo'p, sog' bo'ling. Charchamang. Omad. Assalomu alaykum. Do'stlar, Kia Sorento 52000 dollarga 23 22,5 litrligi. 180 ta ot kuchi bor. Fulidan bitta pastidagida? Ha? Fulidan bitta pastmi? Bitta past. Ha, bu Lux Prestige midi? Yo'q, Comfort. Comfort Plus do'stlar. Qancha bo'lishi? Gaplashamiz. Kraskalar tozami? Yo'q. 50 km turgan ekan, 5 probeg. Ana bo'lmasa do'stlar. Xo'p. Telefon qilsa qiziqsalaring 98lik 208mi? 308 08. 18 telefon qilsa. Shunchaki do'stlar bir narxlarni bilib ketsin degan ma'noda. Ishqomat charchamang. Ye, aka assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Equinox ketdimi? Equinox ketdi. E, ana egasini topdi baribir. Ha, barter qor debdi. Bartermi? Kilovatdan kelib qoldi. Unix smartfon barter qilgan bo'ladi. Nima mashin bor aka, ko'rsataylik. Mana oki Siltis bor. Siltis turbo Malibu bor. Aha. Sotib olamiz. Captiva bor. Malibu haqida qisqacha ma'lumot beraylik. 1.5 turbo. Aha. Tak, 2020 47 bo'lgan kraska top toza. Kraska top toza. Buni so'rayapman. Mhm. 22 yoramiz. 22 ga. Berib yuboriladi. Hamma yo tiniqmi aka? Bemor ko'rdi. Mana do'stlar, ko'ringlar. Xo'p, keyin Captiva. Ko'ringlar, Captiva ham so'raganlar bordi-da, Captiva. Tak. Captiva 18. Captiva 18. 22 ham so'rayapmiz. Aha. Mashka bilan ashtirib mana, mash. Pitnosi bor ham. Ajratib turibdi. Pitnosi bor.
78 ming yurgan oki. Nech pul yasan? Beramiz. Nech pul bo'lishi? 22.5. 22.5. Tanikimi? Ha, oki. Oldoqa tanirovka. Tanirovka. Salonlar ko'cha salon. Mana ko'rib kursim oki mana. Birdan sar tomonga ishlarimni ko'rsatib olmasang bo'lmaydi. Mana bu sok cruise control ko'cha salon. İşler akkurat neyken, abagre sizdenler. Yuk, 7 orunduk. Fakat bu benzin yoradı da. Haa, okey. Gaz fazı yok. Gaz fazı yok. Kadavoy, çastıda, motorda işi yok. Umumun, 1 gram on yemeydi, okey. Yok, sasyanlar zor eken neyken var, okey. İstalonları uhajit kılınken, çıra ödük. Yani yok, girişli belamız, okey. Sizden girişli. Soda gine koyulup, koyulup dostlar. O takoy, yakşı. Ana pet nosem yok. Qo'yib o'ch kurtka joyim bor. Ha, bo'ydi. 10 kilolar uchida bor fitness. Qana joyini kishi olsa. Podnoshkalar ham qo'yilgan. 207 lik motor, to'g'rimi? 24. 207 ham bor bo'ladi. 24 3 bo'ladi. Ha, 3 bo'ladi. 6 yillari 3 bo'lib chiqqan. To'rlari. Rasxoti 13, 14, 15 tagacha. 15 tagacha. 15 tagacha rasxot. Lekin bu 12 ta 13 deyapti bu. Ha, yaxshi. Zo'r aka, narxlari chiqdi. Ha. Ano, mo'ns raqamingizni aytib qo'ying. 97 lik. 97 lik. 689. Aha. 77 70. 77 70. Telefon qilib olsak, 2.0 kimdan ekan? Sotib yordim aka buni hozir. Qanchaga ketdi sen? 2023 19 ming yurgan, 19 ming 200 ga yordim. 19 ming 200 ga, 19 ming yurgan, 19 ming 200 ga ketdi. Tracker. Full mu? Full premieri, azgina navoratlari bor, blokka qilingan, propanta qilingan, parol qo'yilgan. Boshqalar qo'yilgan. Mashina zo'r holat bor-ku. Ha, yaxshi. Yaxshi qo'yilganda. Bo'pti aka, boshqa gaplar yo'qmi? Bo'ldi, sog' bo'lsin aka. Charchamang. Ishtiyoqmi? Tronoq qilib yuravering, og'a. Aka, sizdan kelganiga hamma tronoq qilib beraman. Bo'ldi. Omadingiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p. Do'stlar, Bivayda xon, nech pul ekan narxi? Salomun aka. 37 ming. Bo'lishi. Bo'lish 36. 36 ming. Yonkislari? Yonkis 100. 100. Yo, 600 qancha bo'ladi buni akkumulyator? 630 km. Do'stlar. Naqdgan faqat. Naqdga 23 joyli mashina. 23. Do'stlar, buni 500 dan kitobida 600 qancha yozganmi? 500 qanchami? 630 yozgan. 630, lekin po faktu 500 520. 520 yuradi. Yuradi. Hozir 630 yuradi. Ha. Yaxshi mashin, zo'r mashin bu ham. BYD. 1300 dollarlik diskasi bor. 1300 dollarlik diskasi bor. Hamma ichida qulaylik, do'stlar. Sizlarga kerakli bo'lgan qulayliklarning barchasi bu avtomashinada bor, Pivayda ham. Bo'lishi chiqadigan joy nech pul? Buni 35 yarim mingga bo'lish qanday bo'ladi? 35 yarim mingga. Vaqtida bo'l 50 mingda. 80 mingga yangi. Ana bo'lmasa, ana bo'lmasa. Ana bo'lmasa. Sabab bunda ozgina zapchasi muammo bo'lganligimi? Endaki elektromobil bar GM, GM da bor bu. Mayli, qanchaga 34, 33 larga ketamiz? 35 mi oxiri? 35 yarim. 35 yarim do'stlar ko'rinib Bivayda. Xon. Nomerni aytib qo'ying. Nomer 97 lik. Aha. 991 4044. 4044. Ishqomat, sog' bo'ling, charchamang. Mana Bivayda bor ekan. Narxini desak bo'ladimi aka? Bivaydaning narxini. 28 yarim mingga elektr. 28 ga do'stlar elektrokar, bu gibrid emas, elektrokar, to'g'rimi? To'p, yili nechchi ekan? 23 4000 4000 yurgan do'stlar. 23 4000 yurgan. Hamma yo tiniq, kraska tushmaganmi hali? Hamma qulayliklar bor. Balas udirjeni, abagrev, abdu. Do'stlar, xullas 28 ga baraka bo'ladi. Raqamni aytib qo'ysangiz, telefon qilib borish mumkin balki do'stlarimiz. 434 0007. 007. Ishqomat aka, charchamang. Xo'p. Ha. Ye, qaysan? Ana qere. Qaysan? Sarent. Xo'p, gapir. 22-yil, 25 millik 48 yani men so'rayman. En full paket 3.5 motorli. Oo. Ichi sevishlari. Motori nechchi buni? 3.5. 3.5. 25 millik. En fulli. En full paket. Orqada 17 millikani ham bor. Nech pul ekan narxi? 48.5. 48.5. Ana do'stlar. Kechir yuraman, bankka ham beramiz. Bank nima bu? Cheres bankda. Ha, Cheres bank mi? Mahiyat yaxshi qizammi? Ha. Karakana bilasanmi? Ha. Saks kredit. Bilaman. Ayt saks kreditini. Ayt. Lekin bir pochka pul bersang, shunday sanaydi, tasirlat, to'g'rimi?
Pochka pul sanaysan. Qaraqadan urgan sher, ertama u sotgandan keyin hisob kitobim kim qiladi? Aden qilib bor, to'g'rimi? Bo'l, uyalma. Mushuk, malades. Charchama. Nomeringni aytib qol. 99-3-0-94-99. Lekin qaraqadan sanaysiz, qaraqadan bilmas, lekin soqqani shunday sanaydi, tarsillatib. Qaysi buni sizdanmi? Bu forcingmidi? Assalomu alaykum. Yo, aniq. Xitoy mashinasi. Assalomu alaykum. Mashinasi bu, nima edi oti? Forcing da-ki? Forcing emas. Dongfeng. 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 Sizdanmi yoki kimdan? Sizdanmi? Kim? Yo, menga emas, men o'zimga. Xo'p, yili probegi kraskasi 22 10000 yurgan. Top-toza. Massajlari ham. Massajlari bor. Navrotash dodo deb ko'rasiz. To'xtang, bunday qilaylik, to'xtang, to'xtang. Narxi necha pul deyapsiz? 22 ming dong, okey? 22 ming, do'stlar. Bu yangisi 25 ming ha buni. 27 ming. Mana o'kay, sizlarni bitta ko'rsangiz. Ana chiqadi internetda. Malibu'ni sindirgan. Malibu'ni sindira olmaydi buni. Sindira olmaydi. Konkretni. Xitoy mashina hayotda Malibu'ni sindirmaydi. Lekin zavod qiling, okey? Do'mingizni bosing. Massajlari bor, 8 xil massaji bor, 8 xil climate kontroli bor. Qani massajni qo'shamizmi? Yana oz. Tablo yonsin. Qarang do'stlar. Hamma qulaylik bor bularda. Shu bitta muammosi Xitoy mashinasi davera yo'q. Zapchasi muammo bo'ladi. 1.6 turbo. Ekonom variant. Ekonom variant. Ha. Massaj qo'ying, bitta mazaq massaj. Olsak bo'ladimi? Tablo yonsin. Massaj olamiz o'sa hozir. İyi bir numara da buluyor korkanımda. 8 kanı masajı var okey. Bunun ovazını başlayıp koyduk. Ne rotatım lan akvali sensörü onu. Bu lan after switch olmasın. Kanı indi oğa eşit yapın. Bir masaj çanı oraylık. Değil mi abi okey. Benim fikrimizi aytamız. Alıp. Ooo kanı indi numara da buluyor dostlar kanı indi bana. Orkamda uyuyup dık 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 kılıp. Ha çerçeğen vaktin bir onu masaj yapıp geçsin olur. Kendi kanı indi. Yo, lekin bilmadim kurtkadan uncha bilinar bilinmas lekin nimadir uryapti orqamdan. Lekin mayli, vaqtlaringni olmaylik do'stlar. Qancha? 10 ming kilometr, 10 pashta 11 ming kilometr turgan ekan do'stlar, 22 ming dollarga nima deysizlar? 22 ming dollarga do'stlar, albatta yana sunnatiga o'tib beradi. Lyuk panoramali do'stlar, bularda hamma funksiya bor. Aytamiz desak, detalni tushuntiramiz, qancha vaqt o'tib ketadi. Plus kraskalar toza. Kraskalar toza, okey. 2022. Pirelli balalı qo'yib qo'yilgan. O'zingiz zavodingiz qo'y. Ekonom variant. Ekonom. Narxi 22000. 22000, xudo xolisi. 20 larga ketvorsa kerak, ha? 20 narsa kelishamiz, okey. Da 20 ga ketmaydi-ku. Lekin Xitoy mashinasi bitta minga ajigan, siraz 5000 6000 tashlab yuboradi, shuni sevman. Shu tashlab yuborganlar ham ashida, okey. Nord tashlab yuboradi. Telefon nomerini aytib qoling. 97442 1010. 1010. Telefon qilasiz. Ishqomat sog'sam bo'ldi. Sog'ingizcha sog' bo'ling. Kraskasi yo'q-a toza? Kraskasi toza. Bo'ldi, gaplashamiz. Bizga qilish telefon qilyapti. Bir minut. Bivay chempion nech pul ekan? Assalomu alaykum. Narxi. Bivay chempion toza. Narx nech pul ekan? Kimdan bilsak bo'ladi aka? Egasi u. Narx nech emas, nech pul ekan? 31 ming, 30 ming atrofida gidatda. Do'stlar, bozor lekin o'zim bilganim BYD chempionlar hozirgi kunda 500 talik bor, 600 talik bor. 600 talik narxi 31 ming 32 ming atrofida bo'lsin. 500 talik yonkislar bo'lsa, akkumulyatori ularni shu 30 ming, 31 ming. Xullas 1000 dollar farqi bor. Xo'p. Salon, trek narxini bilsak bo'ladimi aka? Narxi nech bo'lar aka? 20 mingga 0 mi? 0 bo'lsa 20 mingga sotilibdi. Trekker. Primer. Orqada trekker sizdanmi aka? Narxlarni bilsak bo'ladimi? Trekker nech bo'lar aka? Assalomu alaykum. Egalar turibdi orqada. Trekker narxi nech bo'lar aka? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Tak, 19 mingga do'stlar LTZ. Ya'ni bu birinchi foizsami? Birinchi foizsa 19 ming. Premier narxi nechta? Premier plus narxi 24.
Kutalıptı narfı? Funksiyalar boşta. İki kıl Xitoy bu Özbekistan'ı. Bunu Xitoy yem var lekin. Xitoy yem var. Kaçak ya bolşu? 13.800. Ha 23.800 dostlar. Ha 23.800. Şu narxlarni bir bilib ketaylik aka. Rahmat, sağ bo'ling. Xo'p. Majbursizmi aka? Salonga yaxshimisiz? 22.000, ha, 2022 30.000 km yurgan. Probeg 25.000 km ekan. Kraska 100% hozir. Necha pul ekan narxi aka? 30 kami bor. 30 kami bor. Arzonlar necha pul majburlar? Arzoni majbur. Arzoni? Ha, eng arzonlar. Ben tanışım olganı, ağaynım. İki turu 19. yılı aldı, 18 bin. 150 mi yürüyen? 18 mi ya? 18 bin, 150 mi yürüyen? İki turu aldı. Turbolar nakla pasar ekin ha? Rahmat eke? Geri bu adam satı olgan. Bunu siz ne iş bırakın eke? 25 yarım diş oldu. 25 yarım, dostlar. 25 yarım eken, 2020. 70 bin kilometre yürüyen, premier. Xo'p. Darsni tomonga o'tamiz. Monza, Monza'ni ko'ramizmi? Monza narxini bilsak bo'ladimi aka? Monza narxini. Bizaniki emas. Kimdan aka Monza? Monza 2023. Qancha u 20 ming dollar ekan Monza dostlar. 20 ming dollar yozib qo'yildi. 2023 yana 6 ming kilometr 20 ming dollar. Malibu bor ekan. Salom aka, narxini bilsak bo'ladimi aka? Narx 3.5 ming dollar bo'ladi. Yaxshimisiz? Sog' yaxshimi aka, tuzukmi? Tak, 2022 qancha probeg ekan? 19 ming probegi bor, 100 ta javob. Ha, 19 ming probeg. Turbomi bular? Ha, Kadiski variant 22. 22. Neçə pulga satıldı? 31.500 savdosu var yani, ot verəmiş. Azgina jurnalka. Har satılmadı. 31.500 aytdılar. Ha. Kirishdilər. Mən rahmat aka. Captiva çı? Captiva 2015. Neçə pulga narxı aka salon aka? Narxını 20.000 deyibiz, arzon pul verəmiş. 20.000 kami bor. Probegi 54. 54. 2015. Poli port qilingan shunkalari bor. Balonlari yangi. 204 motor. 304. Salom aka, yaxshimisiz? Sog' yaxshimi, charchamayapsizmi? Biz talatni bajarmaymiz. Kiyani ko'rsating, kiyani ko'rsating dedim. Kiy aka, yo'q kiy, ha, erta kiy saring to'g'ri o'sha ko'rsatdim. Qaysi ishlar ko'rsating deb shuncha to'g'ri ha, aka, qo'ldan kelgancha aka endi. Bizdan keldingiz mana shuncha ovoz. Termizdan. Faqat yozaman sizga, yozayotganmaysiz. Aka, yo'q, aka, mana qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tyapman endi. Bu yerda endi o'zi u tomon boshqa 4 ta 5 ta 6 ta kiyasi bor. O'sha yerdan ko'rsatyapman aka. Uncha ko'rasiz, uncha ko'p key yo'q-da hozirda. Qo'ldan kelgancha aka xalq xizmatida yuribmiz. Rahmat, rahmat. Sizga omad aka. Like, bosyapsizmi? Ha, albatta. Charchamang aka. Xo'p, dars davom etamiz. Malibu aka, narxini bilsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. 26.000. 26.000 ekan. 19 19 ga 21. 2018. Kraskasi? Yo'q. Toza? 18.000 yurgan. Turbo mu? Turbo. Turbo dostlar. Xo'p. Oq malibuni ko'ramizmi? Assalomu alaykum. Narxini bilsak bo'ladimi aka? Yaxshimisiz? Sog' yaxshimi, charchamayapsizmi? Rahmat. Kayfiyatlar? Narx necha bo'lgan aka? Narx 26.000. 26.000. 2018 atmosferli motor. 12.000 probeg, kraska, toza. Premier qilingan. Ha, premier qilingan. 12 ming kilometr probeg. 12 ming probeg. Qaytarmagan aka? Yo'q, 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 tabiiy, uzun qoladi. Tabiiy. Tekshirib oladi, garantiya. Bo'lishi necha pul aka mashinani? 25.500 pul beramiz. 25.000? 500. Mayli, nomeringizni qoldirib qo'yaylik bo'lmasa. 90lik. Aha. 250lik. Aha. 58.50 ketdi. 58.50. Aka, ishingiz omad, charchamang. Salomat. Sog' bo'ling. Do'stlar, qisqa londa londa. Sizda Malibu bor, assalomu alaykum. Sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Muhammad aka, qarang. Muhammad aka, Malibu nomer ko'rsatay. Aka, 16.500 Malibu, 2018. Bu 15 15. 15 va aka 18 ming. 2000
15 Apple 18 bin kraske idealni. Aha. Probeg 30 57 bin. Ano kraskalarga javob mi ekan? Aha. Hozir buferga bu. Ha, bu yerda? Bamperga bu. Aha. Bamperning detalga kirmaydi. Ha. Qancha aka bo'lishi, bo'lishi? 17500. 17500? Yil yangida buni? Ha, 15 ta ekan. 13 bor, arzonroq 16000. 13 bor, 16000 atrofi. Ha, yaxshi aka. Charchamang. Boya raqam telefon qilasiz. Aka arzonroq qilib beravering aka, patchlarga. Mayli aka, sog' bo'ling, xo'p. Kia mana K5. Bu yerda patchim xafa bo'layotgandi. K5 narx necha bo'lar ekan? Ka. Qalaysiz, yaxshimisiz? Nech pul narxi? 31000. 31000 yili probeg kraskasi. Yili 2022. 2022 kraskasi toza. Aha. 6-7 pozitsiyasi. Eng oxirgisi ekanda. Prestijmi? Yo'q. Ha, prestijdan oxirgi 2 line plus u prestij. O'zi nechta 7 pozitsiyasi bo'lmaydimi? 8 ta pozitsiyasi bor. Ha, pozitsiyasi ham ko'p ekanda, o'sha. 31000 kam bormi? Do'stlar, 31 kam bor ekan. Mayli, ko'ramiz. Video. Xurshid, assalomu alaykum. Xurshid. Abzor. Abzor. Qalaysiz? Yaxshi. Sog'masiz, omonmisiz? Yaxshi yuribsiz? Baqmatmisiz? Yaxshi. Ko'p ko'rib turaman sizni. Rahmat, rahmat aka. Qanaqalaringiz? Sog' bo'ling. Like bosyapsizmi? E, yashang. Rahmat. Like bosasiz aka, ta'zimlaymiz, xizmatdamiz aka. Charchamang, xo'p. Sog' bo'ling. Rahmat. Xursandman ko'rganimdan. Ko'rdingiz-ku, shunaqangi biz obunachilar bor. Arzon-arzon qilib bersang keladi. Arzon-arzon ko'zi. Yaxshi. Aka charchamang, xizmatdamiz aka. Sog' bo'ling. Nexia 1 zo'r bo'libdi shu. Nexia 1 zo'r? Qayerda u? Mana bu yerda. 40 ming yurgan. O'zing halol probegimi? Yengi, mast. Nexia 1, ha? Bo'ldi, davay. Ko'rsataylik qani. Halol. 2001 yil. Lyuks 5 kansan 40 ming halol yurgan Nexiani ko'rganmisizlar? Hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz, uka. Bitta qani o'zingiz obzorni qilsang qani. Lyuks 5 kansani Mazda moshina 40 ming yurgan 01 Toshkentdagi. Aha. Buni qaranglar. Moshinani motori hadavoy tiqilgan joyi yo'q umuman. Ha. Qayerdan chiqib qoladi shunaqa moshinalar? Do'stlar, o'zi sussizku bu, nimaga nasrim yo'qmi? 2001 probeg 40 ming, kraskasi 100% toza, haqiqiy legenda. Ko'pchilikning muhabbat, ya'ni nima deydi, ishonchini oqlagan Nexia 1 avtomashinasi o'zining radnoy kuzov saloni bilan chiqol, polik, sidenlar bilan o'zini hidi tashib ketmagan. Bilmadim qayerdan nima qandaydir o'zini salon hidi bor-ku. Shu joylari bor-da. Buni taglarini bir ko'rsatamiz. Aka qanday ekan mashina? Zapaska ham dash tushmagan ekan. Mana u lekin sepilgan ekan ozmas. Ha? Ozdan sepilgan joyi bor ekan. Nu lekin do'stlar bir qarashda bilmadim endi. Dash shunkasi ham bor ekan. Bu Sonus tramblyormi? Ha. Sonus tramblyor. Voy, qayerdan? Sonus tramblyor. Gidravlika rul do'stlar, mana. Nech pul narxi ekan? 8.5 kelishamiz. Bunaqangi narx aytganingda. Bu endi legendada bu. Ha, mana do'stlar, bu mashinani oladiganlar buni shunchaki mazza qilish uchun nima deydi? O'zbekiston bo'yicha sizlarda yo'q mashina, faqat menda bor deb do'stlarga ko'rsatgan akalarimiz uchun ushbu avtomashina. Bu gap yo'q lekin. Hamma yog'i radnoy. Ana. Qayerdan topasiz aka bu mashinani? O'leksa chiqadi shu mashinalar? Aytishadi-da. Ha. Lekin aka 8000 endi narxi endi vaqshi yu. Endi aka buna mashinani narxi yo'q-da. Bunaqa mashina legenda bu. Legenda do'stlar, bo'lmasa murojaat qilaverasizlar nomerlariga. 91lik 500 29 92 33 raqamli telefon qilaverasizlar. Saloniga yetaveringlar, lekin haqiqatdan do'stlar hamma yoq radnoy o'xshab turibdi. Gap yo'q.
aloqaga chiqaveribsizlar. Bo'lmasa biz obzorimizni davom etamiz. Aka, sog' bo'ling. Rahmat. Shukomat. Do'stlar, bugungi mana shulardan iborat ukan keldi, akapda zo'r neksa bor, shuni bu ko'rsatib yuboring deydi. Bu tomonga qarab burilib ketdik. Agar sizlarga do'stlar, kelib turib, mana shu chiqargan mashinamiz promokod bilan chiqasizlar. Chiroyli narx berishga harakat qiladi. Hammaga omad. Yaxshi kunda ko'rishguncha sog'omon bo'linglar. Sizlar bilan xursand bo'ldim, do'stlar. Hammaga omad. Sog' bo'linglar.